assalomu alaykum mana bu sizlarga tushuntirib aniqlayman abunaqa qilganda epikami kaptivami svecha deyishadi qimmat qahatga olishadi tez zavod bo'lyapti gazda boshqa deyishadi uni e, sababi nima u svecha hammasi bir xil svecha faqat mana qaranglar простойda mana простой свичhа qo'yilganmana простойda простой ana bunaqa bo'ladi mana mana bunaqa turadi свича e'tibor bergan bo'lsanglar e'tibor bergan bo'lsanglar mana shunaqa свичhа turadiepikabu mana bunaqa turadi ko'ryapsizlarmi bu qancha chiqib turibdi bu degani mana bu bosim misol uchun o'n ikki bo'ladigan bo'lsa mana bu o'n uchga aylanadi u bir bosim ko'p bo'lsa ham завод e, bo'lish tezlashaveradi gazda svecha zo'rda deydi lekin svechani ichi bir xil svechani ichini bo'lib ko'rsanglar ichi kıl. ikki xil bo'ladi прямой sim o'tgani bo'ladi o'rtada bunday ko'mir qo'yilgani bo'ladi ozgina e, mana bunda mana o'sha o'n ikki atmosferada bo'ladigan bo'lsa mana svecha buh o'n ikki atmosfera bo'lib turgan bo'lsa mana buni qo'ysanglar o'n uch atmosfera bo'ladi mana hozir uchtasiga qo'yib qo'yibdida shunaqa svechania bittasida yo'q bunda tez zavod bo'ladi deydi lekin svechani hammasi bir xil svechani hammasi bir xil просто так bosim yaxshi bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi mana qaranglar sizlar hozir mana yurganlar mana bunaqa svechada yurganlar mana bunaqa svechada yurganlar rезаsi o'lib qoladi mana bu yerda rezvas резвasi o'lib qolgandan keyin перexоднi qo'yasizlar sariq bronzalik bunday mana bundoq bo'ladiyu переходник o'sha переходнийgi qo'yganda aunaqa qilinadi zavод bo'lishi sal og'ir bo'lib qoldi zavod bo'lishi qiyin bo'lib qoladi deysizlar arzimagan переходний orada o'sha bir ikki santimetr bir santimetr yarim santimetr zazori bo'lganiga bosim pasayib ketadida keyin zavod bo'lishi qiyin bo'ladi mana b bunda sal durust buni qo'ysanglar yana zo'r bu nimaga bu chiqqan bu için, mesela, Yok, bu yoqqa chiqqani uchun bosim yaxshilashadi misol uchun bu joylarni undoq qalin qilib to'ldirib qilsanglar yana ona qiladi yoki bo'lmasa mana shu narsani постоянно gazda yuradigan bo'lsanglar bezinda yurmayman gazda zo'r yuraman deydigan bo'lsanglar mana mana shu yuzini mana hozir biz shilib qo'yganmiz mana glovkilib qo'ygan qo'yganmiz polniy qalin oldirtirib tashlasanglar qalin qilib oldirtirib tashlasanglar shunda qalin olingan narsaga bitta bosim kuchayadi gazda yuradigan odamlar o'n uchdan tepa qoylar o'n uch o'n uch atmosferadan o'n besh atmosferagacha gazni unaqasi gaz ishlash anaqasi bosimi o'n uchdan o'n besh atmosferagacha gazga ishlatsanglar gaz yuradiganlar porshen yuzasini gaz bosimini o'n beshgacha chiqarsanglar o'n uchdan ko'tarsanglar bittada zavod bo'lishi tez zavod bo'lishi shundan bo'ladi mana bu ustini shilmayman bo'laveradi desanglar mana bunaqa qilib qiolaverasizlar lekin buni qimmat qatga bunaqa qilib epgami kappivani svechasini olib bunaqa qilib qilgandan sal qalinroq shildirib o'n uchga chiqarib o'n uchdan sal oshirib olsanglar u ma'qulroq b sababi shu svicha hammasi bir xil mana e bu svicha ham e shu bu svicha ham shu ichi bir xil просто buni uzun qilib qo'ygan o'sha u epikiga galovkasi qalin bo'lsa kapt galovkasi qalin bo'lsa shunga mo'ljallangan o'zi mana bundoq turishi kerak faqat sizlar poloa mundoq tur buni ko'proq shildirib tashlanglar ko'proq shilsanglar buni shunda bosimni o'lchab ko'rasizlar porshen yuzasidagi bosimni o'n uchdan oshirsanglar gazda bemalol yurasizlar benzinda lekin klapanlar chaqillaydi raspira chaqillab dovush chiqaradi рaniй bo'lib ketadi normadan oshiq faqat gazda yuraman deydiganlar mm golovkani bir ikki millimetrgacha hozir misol uchun man buni nol qirq sotka o'ttiz sotka olinadi yigirma sotka oltmish so'tka olinadi rosa kam yup olib tashlainadimi buni bir ikki millimetr uch millimetrgacha shilib olib tashlasanglar qalin qilib keyin gazda yaxshi yuradigan bo'ladi sabab shu ipga svecha zo'r bo'ladi boshqa deb o'ylaysizlaryu lekin sвecha svecha hammasi bir xil faqat ikki xil svecha bo'ladi ikki xil svechani sababi mana bu o'rtadan chiqib kelayotgan mana bu temir stejni o'rtasidan to'g'ri temir bo'ib o'tib kelgani bo'ladi o'rtasida mana mana bu narsa bundaq yechiladigan bo'ladi ko'mir qo'yilgan bo'ladi bu ichiga shunaqa svicha bo'ladi ikki xil svicha bo'ladi shuning uchun eski eika svicha bir xillarga nima sabab desang şey, tushunmaydi tushuntirib berolmaydi sababi mana mana shu виhа chiqib kelgani uchun mana bu tekis turgani uchun o'n ikki atmosfera bo'ladigan bo'lsa mana bunda o'n uch atmosfera bo'lyapti xuddi shunday narsada o'zi to'qqiz atmosferadan o'n uch atmosferagacha benzinniki o'n uch atmosferadan o'n besh atmosferagacha gazniki o'n besh atmosferadan o'n sakkiz atmosferagacha saralkaniki bo'ladi и e hozirgi yangi texnologiyadagi yangi katta kattanqalar yangi zamonaviy texnika saralkali texnikalar o'n beshdan yigirma besh atmosferagacha chiqyapti shuning uchun yangi texnologiyadagi saralkalilarga forsunkasi davlenasi ikki yuz qirq qo'yiladi ikki yuz yigirma qo'yiladida hozirgi rossiyskiylarimizga o'n sakkiz atmosferagacha bo'lgani uchun bir yuz sakson atmosferada forsuмkani davlenasi qo'yiladi o'shaning uchun ularda shunaqa bo'ladi shuning uchun mana shu farqi shu boshqacha narsa yo'q epika kaptiva svicha deysizlar farkı, u svichada farqi farqini aytib beraman sizlarga mana mana shu narsa boshqa narsa emas bu o'ylamanglar bu chiqqan bu yoqqa chiqqani uchun bosim sal kuchayapdi shuning uchun tez zavod bo'laveradi tez aniqladi deysizlar mana bunda tez zavod bo'lmaydi shu sababi boshqacha sabab yo'q bu yerda u svechaa hammasi bir xil bo'ladi ikki xil variantda bo'ladi pramoй o'rtasida ko'mir bor mana bu hozir jigulinik hozir mana shu jigulini jugulilarga ko'proq shunaqa qilib qo'yishadi tez zavod bo'ladi deydi tez zavod bo'lishi mana shu bosimi shunaqa bo'lgan sababi tez tezzavod bo'ladi shuning uchun buni qalinroq olib tashlanglar gazda постоянно yuradiganlar bosimini o'n uchdan oshiringlar datchikda tekshirib ko'ringlar har bir porshonni ustini o'n uchdan oshiringlar ko'rasizlar gazda benzinda tortganda tortadi gaz и ekonom bo'ladi hozir sizlarniki hamma odamniki gazga o'tqazgundim yaxshi yurmyapti moshinam gazi gazda baribir sлабыйda deysizlar lekin gazni agar bosimini o'n uchdan o'n beshgacha chiqarsanglar gazni bosimini ko'rasizlar слабыйmi слабый emasmi gazni slабийlik tarafi o'sha bosimilar kam bo'ladi benzinni kuchlilik tarafi bosimi kam bosimini agar ko'paytirib osanglar oshib ketadi normadan oşa. och o'shaning uchun to'qqizdan o'n uchgacha bo'ladi o'n uchdan o'n beshgacha gazga qo'yib qo'ysanglar ko'rasizlar qanaqa yurishini lekin benzinda yurolmaysizlar gazga o'tkazsanglar chaqilib ketadi raniy bo'lib ketadi shu Şu endi shunaqa qilib qilaverasizlar bu jigulini golovkasi mana freza qildik hozir